Assalomu alaykum aziz o'quvchim. Mana sizlar bilan adabiyot darslarida yana g'oyibona uchrashib turibmiz. Men esa adabiyot fan o'qituvchingiz Rahmat va Nilfar Nigmatullayevni bo'laman. O'tgan darsimizda esingizda bo'lsa, Alpomish dostoni haqida suhbatlashgan edik. Doston matni yakunlanganlik sababli sizlar bilan endi dostonlar to'g'risida, Alpomish dostoni to'g'risida nazariy ma'lumotlar bilan tanishib boramiz. Demak, darsimizni boshladik. Bilamizki, dostonlar xalq og'zaki ijodining namunasi hisoblanadi. Odamlar badiiy asarlarni dastlab og'zaki shaklda yaratishgan va ular og'izdan og'izga ko'chib yurgan. Bu asarlar ulkan ta'sir kuchiga ega bo'lganligi uchun ham xalqimiz xotirasida abadiy muhrlanib, bizlargacha yetib kelgan. Shu sababdan ham xalq og'zaki ijodi badiiy adabiyotning eng qadimgi shakli hisoblanadi. O'zbeklar dunyo xalqlari orasida ko'p doston yaratganligi bilan ajralib turadigan millatdir. Olimlar 19-asr oxiridan 20-asr ikkinchi yarmigacha O'zbek baxshilari tomonidan 150 ga yaqin doston borligini aniqlashgan va har bir dostonning turli variantlari ko'pligi uchun ham 400 ga yaqin dostonni ularning tilidan yozib olgan. Oddigina misol, Alpomish dostonning ham 40 dan ortiq variantlari mavjud ekan. Demak, har bir baxshi o'zining ota-bobosidan eshitgan doston variantini kuylaydi va unga ayrim o'zgartirishlar kiritishi mumkin. Shuning uchun ham dostonlarning asosiy mazmuni bir xil bo'lsa-da, lekin ayrim hodisalarda o'zgarishlar kuzatilib turar ekan. Xo'sh, bir savol tug'iladi. Doston o'zi nima? Doston bu forscha so'zdan olingan bo'lib, qissa, hikoya, sarguzasht, ta'rif ma'nolarini bildiradi. Favqulodda xususiyatlarga ega qahramonlarning boshidan o'tgan qaltis voqealar, she'r va nasriy yo'lda aralash tasvirlangan yirik hajmli muallifi noma'lum epik asarlarga xalq dostonlari der ekanmiz. Olimlarimiz xalq dostonlarini quyidagi turlarga ajratadi. Qahramonlik dostonlari, ya'ni Alpomish dostoni. Jangnoma dostonlari. Romantik dostonlar, ya'ni ishqiy sarguzash dostonlar. Tarixiy dostonlar. Kitobiy dostonlar. Demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, Alpomish dostoni mana shu doston turlaridan qahramonlik dostonlari tarkibiga kirar ekan. Xo'sh, dostonning vazni haqida nimalarni bilamiz? She'r bilan nasrning aralash kelishi haq dostonlarining o'ziga xos xususiyati hisoblanadi. She'rlar asosan 11 bo'g'inli barmoq vaznida yoziladi. Lekin jang tasvirlari, otlarning chopishi aks etgan o'rinlar 7-8 bo'g'inlardan iborat bo'ladi. Bu rasmimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, 11, 7, 8 raqamlarini keltirib o'tdim. Chunki sizning ko'z o'ngingizda rasmli ma'lumotlar ko'proq saqlanib qolishiga umid qilamiz. Demak, dostonlarimiz asosan 11 bo'g'inli, jangnoma tasvirlari aks etgan joylar esa 7-8 bo'g'inli bo'lar ekan. Dostonning tili haqida nimalarni bilamiz? Xalq dostonlarida ko'proq ko'chmanchi tarzda hayot kechirgan eliboy o'zbeklar tirikchiligi tarzi aks ettirilgan. Eliboy deganda biz sizlar bilan o'rgangan edik, chorvadorlarni tushunar ekanmiz. Demak, ular dehqonchilik bilan shug'ullanmaganligi uchun ham o'troq xalq hisoblanishmaydi. Mavsumiy fasllarning o'zgarishiga qarab o'zlarining yashash joylarini o'zgartirib turadilar, ya'ni ko'chmanchi shaklida yashaydilar. Shuning uchun ham ularga chorvadorlik qilish qulayroqdir. Shu sababli dostonlarning tilida asosan qipchoq lahjasi ustunlik qiladi. Qipchoq lahjasi deganda qaysi tilni tushunamiz? Bugungi kunda ham respublikamizning ayrim hududlarida mana shu lahjada so'zlashadigan aholi bor ekan.
Bular bizning ye undoshimiz o'rniga asosan j tovushini ishlatadilar. Masalan, yo'q so'zi o'rniga joq shaklida talaffuz qiladilar. Sizga tushunarli bo'lishi uchun ham ushbu misollarni keltirib o'tdim. Dostondagi timsollar tasnifi. Demak, biz qahramonlarni ijobiy qahramonlar va salbiy qahramonlarga ajratar ekanmiz. Alpomish, Barchinoy, Qorajon, Qaldirg'och, Shohmardon pir, Rajabxo'ja pir kabi qahramonlar dostonda faqatgina ijobiy tomonlari ko'rsatilgan. Bo'rttirib ko'rsatilganligi uchun ham ularni biz faqat yaxshi qahramonlar safiga kirita olar ekanmiz. Surxayl kampir, ko'kaldosh, ko'kaman, ko'kqashqa, boyqashqa, toyqashqa, qo'shquloq kabi timsollarning esa faqat salbiy tomonlari bo'rttirib ko'rsatilgan. Xo'sh aziz o'quvchilar, o'zingizning nazdingizda ham shundaymi? Aslida ham insonlar faqat ijobiy yoki faqat salbiy bo'lishlari mumkinmi? Albatta, yo'q. Shu o'rinda bir olimning tadqiqoti esimga tushib ketdi. Sizlar bilan ham ushbu taqdimot tafsilotlarini bo'lishmoqchiman. Bir kuni bir olim qog'ozga qora qalamda nuqta chizibdi va mana shu chizgan rasmini talabalariga ko'rsatibdi. Talabalarning barchasi nima ko'ryapsiz degan savolga qora nuqtani deyishibdi. Shunda olim shunaqa javob beribdi. To'g'ri, siz qog'ozga chizilgan qora nuqtani ko'rdingiz. Lekin birortangiz mana shu qora nuqta qo'yilgan oppoq varaqni ko'rmadingiz. Odamlar ham xuddi mana shunday. Ularni kichkinagina ayblari uchun salbiy qahramonga yoki biror yaxshi xislatlarni ko'rib, faqat ijobiy qahramonga ajratishimiz noto'g'ri ekan. Insonning barchasida ham ijobiy, ham salbiy tomonlar kuzatilar ekan. Har qanday yaxshi deb o'ylagan insonimizning bir yomon xislati bo'lgani kabi, har qanday yomonning ham bir yaxshi tomoni bor ekan. Keling endi dostonda keltirilgan muhokamali timsollar haqida gaplashsak. Bu timsollarga men boybori va boysarini kiritdim. Xuddi yuqorida aytganim kabi, ularning ham ijobiy, ham salbiy tomonlarini sanab o'tamiz. Boybori yaxshi maslahatchi. Ular doston boshida farzandsiz edilar. Mana shu farzandsizlikni chorasini ko'rish maqsadida ukasiga Shohimardon pirga borib sig'inmoqlikni maslahat berdi. Demak, u yaxshi maslahatchi. Saxiy boy. Farzandlari dunyoga kelganda butun xalqqa to'y berdi. Demak, u saxiy boy edi. Adolatli shoh. O'g'lidan saxiy va baxil haqida eshitib, ukasining baxil degan nom olishidan qo'rqib, adolat qilmoqchi bo'ldi va ukasidan zakot so'radi. Mehribon ota. Dostonning barcha o'rinlarida uning o'z o'g'liga nisbatan qanchalar mehribon ekanligini kuzatishimiz mumkin. Barchinga achinmagan bag'ri tosh. Agar esingizda bo'lsa, Barchin qalmoqlar qo'lida qolib ketib, maktub yo'llagan edi. Lekin bu maktubni boybori sandiqqa bekitib qo'ydi va o'g'liga ko'rsatmadi. Qasidir ma'noda otalik jihatidan uni oqlashimiz ham mumkin. Lekin bo'lg'usi kelini yoki ukasining qizini birovlar qo'lida xorzor bo'lishiga qarab turdi. Ukasini o'ylamagan aka. U ukasini to'xtatib qolishi, zakot mojarosini to'xtatishi mumkin edi. Lekin o'zga yurtlarda sarson bo'lib turgan ukasiga bemalol qarab turdi. Ko'ryapsizmi? Demak, birgina boybori timsolida biz ham yaxshilik, ham yomonlikning yonma-yon ekanligini ko'rar ekanmiz. Boysari timsoli. Va'dasiga vafodor, yaxshi ota, oriyatli, xalqparvar. Bu o'rinlarda boysarini yana bir xislatlarini eslatib o'tib ketmoqchiman. Demak, u qizini qalmoqlarga berish o'rnida qanaqangi oriyatli ota ekanligini o'zining qarindoshlariga ko'rsatgan edi.
va qarindoshlarini o'ylab, ular bilan har doim maslahatli ishlar olib borardi. Endi uning salbiy tomonlarini sanab o'tsak. Baxil. U ming qo'yli boy bo'lishiga qaramasdan birgina echkini zakot qilishni istamadi. Mana shu o'rinda uning baxilligini ko'rar ekanmiz. Arasçi. Akasining qonuniy so'ragan zakotini berishni istamasdan arazlab boshqa joyga ketib qoldi. Bundan tashqari qizi bilan yana yurtga qaytishni istamadi. Muhojirlikni tanlagan uka. Demak, oddiygina zakot berishdan bosh tortib, boshqa davlatga borib juziya to'lagani ma'qul deya chiqib ketgan uka hisoblanar ekan. Aziz o'quvchim. Demak, bu ikkala qahramonni xoh salbiy, xoh ijobiyga ajratish sizning o'zingizga havola. Dostonda ot timsoliga alohida urg'u berilgan. Ot obrazi dostonlarda yetakchi o'rinlarda turadi. Ularga oddiy uy hayvoni deb emas, balki insonning ruhiy jihatdan ham yaqin do'sti, o'rtog'i sifatida qaraladi. Boychibor Alpomishning chipor, ya'ni ola bula oq-qora oti edi. Mana shu otga Alpomishning naqadar mehr qo'yganligini ko'p o'rinlarda guvohi bo'ldik. Oddigina qalmoqlar uning tuyoqlariga mix qoqgan mahali Boychiborning poygada yugurib kelayotganini bir esga oling. Hakimbek otini taniyolmay, uning azobiga chiday olmay hushidan ketgan edi. Yoki shu o'rinda juda chiroyli ta'riflar bilan keltirilgan Oybarchinning so'zlarini eslaylik. U ham quryoqur hayta to'ramning oti deya o'sha otga nisbatan xuddi odamga bo'lgani kabi murojaat qilgan, uning poygada yengib chiqishini iltijo qilib so'ragan edi. Endi sizlar bilan dostonda keltirilgan badiiy san'atlar haqida suhbatlashamiz. Tajohhulul orifona bilib bilmaslikka olish san'ati. Bu arabcha so'zdan olingan. Demak, o'zimizdagi retorik so'roqqa ham juda o'xshab ketadi. Muallif nima haqida gapirayotganligini, so'rayotganligini bilib turib, boshqalardan shu so'roqni so'raydi. Ajdahor Alp Qorajonni ko'radi. Qorajonga ajdahor salom beradi. Shoir so'zi shunday yolg'on bo'lami? Ajdahor odamga salom beradimi? Demak, mana shu oxirgi misralarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, muallif o'zi bilib turibdi ajdahor odamga salom bermasligini, lekin tajahhulul orifona san'atini qo'llab, demak, yana bizdan so'rayapti. Ajdahor ham odamga salom beradimi? Shoir ham shunaqa yolg'onchi bo'ladimi? Degan misralarni ko'rishimiz mumkin. Keyingi badiiy san'atlarimizdan biri tashbih. Bu ham arabcha so'zdan olingan bo'lib, o'xshatish degan ma'noni bildirar ekan. Tashbih san'atida o'xshagan narsa, o'xshatilgan narsa va o'xshatilayotgan vosita ishtirok etadi. Marhamat, ushbu misralarga e'tibor bering. Quvib u donanga yetdi boychi bor, shamolday guvillab yetib boradi, ko'k donanning sag'risidan oladi. Ikkinchi misramizda shamolday guvillab so'zlari tashbihga misol bo'la oladi. Chunki boychiborning shunchalik tez yugurib ketayotgani guvullagan shamolga o'xshatilgan. Yana bir badiiy san'atlarimizdan biri bu talmih san'ati hisoblanadi. Talmih arabcha chaqmoq chaqishi, bir nazar ma'nolarini bildiradi. Mashhur asarlar, tarixiy qahramonlar va voqealarga ishora qilish san'ati talmih deb nomlanar ekan. Endi asarda keltirilgan quyidagi misralarga qarang. Yusuf Talatli, Rustam sifatli, Chovkar otli birov. Demak, biz sizlar bilan dostonni o'qigan mahalimizda Yusuf payg'ambarning go'zalligi haqida to'xtalib o'tgan edik. Xuddi mana shu misralar Yusuf payg'ambarimizga va Rustam pahlavonga ishora qilganligi uchun ham talmih san'atiga misol bo'la olar ekan. Dostonlarda eng ko'p uchraydigan badiiy san'atlarimizdan biri saj, ya'ni arabcha qumri, bulbullarning ovoz jo'rligi ma'nosini bildiruvchi san'at hisoblanadi.
Biz sizlar bilan dostonning boshlanish qismida ham soch san'ati haqida gaplashgan edik. Lekin dostonda juda ko'p o'rinlarda nasriy qofiyalar uchraganligi uchun ham yana bir o'rindan sizlarga misol keltirishni o'rinli deb topdim. O'zbek, sen bunday bo'yni yo'g'onlik qilma. G'arib go'riston bo'lib o'lma. Halak bo'lib kelgan yo'lingdan qolma. E'tibor bergan bo'lsangiz, qilma, o'lma, qolma so'zlari o'zaro qofiyador so'zlar hisoblanar ekan. Yana bir badiiy san'atlarimizdan biri bu mubolag'a. Arabcha lof urish, bo'rttirish, haddan tashqari oshirib ko'rsatish san'ati hisoblanar ekan. Ushbu mubolag'a san'ati ham barcha dostonlarimizda juda ham ko'p uchraydigan san'at turlaridan biri hisoblanar ekan. Agar esingizda bo'lsa, qo'shquloq ta'rifida mana shu chiroyli misralarni biz sizlar bilan o'qigan edik. Bundan-da chiroyli o'xshatish topa olmaganligim sababli mana shu misralarni yana bir bor keltirib o'tmoqchiman. Shomirti shohalab har yoqqa ketgan, ichida chichqonlar bolalab yotgan, izidan tushgan pishak 6 oyda yetgan. Demak, qo'shquloqning mo'ylovlari shunchalar uzun ediki, uning ichida sichqonlar bolalab yotar edi. Mana shu sichqonlarni tutaman deb yurgan mushuk esa 6 oyda ularning ortidan yetar edi. Mana sizga mubolag'aning juda chiroyli namunasi. Aziz o'quvchim, endi daftaringizga mustaqil bajarishingiz uchun quyidagi krossvordni yozib olishingizni so'rayman. Demak, krossvordimizdagi birinchi savol chorvador dostonda u qanday nom bilan keltiriladi? Ikkinchi savol boysari ketgan yurt. U qaysi yurtga ketgan edi? Alpomish va Qorajon uchrashgan tog' nomi. 4-chi savolimiz boy bo'rining yilqi boqari. U kim edi? Ismini topasiz. Keyingi savolimiz barchinning kanizi. Esingizda bo'lsa, barchin o'z tushini mana shu kaniziga so'ylab bergan edi. Oqsoqol, ya'ni boysarining qarindoshlari orasidagi oqsoqol. Alplar onasi, 7-ta alpning onasining ismi. Va nihoyat so'nggi savolimiz chipor ot. Dostonda nima deb keltirilgan? Savollarni yozib olgan bo'lsangiz, ushbu krossvordimizga joylab chiqasiz degan umiddaman. Aziz o'quvchilar, shuning bilan adabiyot darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Kim ko'rib tur ey ko'ngil, ahli jahondan yaxshilik. Kimki ondan yaxshi yo'q, ko'z tutma ondan yaxshilik. Gar zamonni nafi qilsam, ayb qilma ey rafiq. Ko'rmadim hargiz netoyin bu zamondan yaxshilik. Dilrabolardan yomonliq keldi mag'zun ko'nglima, kelmadi jonimga hech orom jondan yaxshilik. Ey ko'ngil, chun yaxshidin ko'rding yomonliq asru ko'p, endi ko'z tutmaq nemani, har yomondan yaxshilik. Bor elga yaxshilik qilg'il kimundan yaxshi yo'q, kim degaylar dahraro qoldi falondan yaxshilik. Yaxshilik ahli jahonda istama bobur kibi, kim ko'rib tur ey ko'ngil ahli jahondan yaxshilik.
Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Navbatdagi biologiya darsimizni boshlaymiz. Bugun biz sizlar bilan laboratoriya mashg'uloti 1 darsini o'tkazamiz. Bugungi darsimizda bakteriyalar hujayrasi tuzilishi haqidagi bilimlarni takrorlaymiz. Pichan tayoqchasi bakteriyasini mikroskop ostida kuzatamiz. Hamda ko'k yashil suvutlarni mikroskopda kuzatamiz. Aziz o'quvchilar, keling laboratoriya mashg'ulotini boshlashdan oldin biz siz bilan prokaryotlar haqidagi bilimlarimizni takrorlab olsak. Prokaryotlar haqiqiy yadroga ega bo'lmagan, yadrosi to'liq shakllanmagan qadimiy organizmlar. Prokaryotlarga biz misol qilib bakteriyalar va ko'k yashil suvutlarni keltirgan edik. Prokaryotlar juda sodda tuzilgan organizmlar bo'lib, taxminlarga ko'ra ular yer yuzida 3,5 milliard yil avval paydo bo'lgandir. Bakteriyalarni biz turli yerlarda uchratishimiz mumkin. Bakteriyalarning sporasi juda ham yengil bo'lgani uchun bakteriyalar turli ekstremal sharoitlarda ham yashashga moslashgan. Bakteriyalarning spora hosil qilishi ularga noqulay sharoit sodir bo'lganda amalga oshadi. Ya'ni qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, bakterial spora bakteriya tanasini himoya qilib turadi. Bakteriya spora ichida ming yillar davomida o'z hayotchanligini saqlab qoladi. Bundan tashqari, biz bakteriyalarning foydali va zararli xususiyatlari haqida gaplashgan edik. Bakteriyalar qishloq xo'jaligida, sanoatda, turli sohalarda juda ko'p qo'llanilardi. Ulardan dori vositalari sifatida, ulardan tuzlamalarni tuzlashda, sirka olishda, spirt olishda va boshqa bir qator jarayonlarda foydalanilar edi. Shu bilan birga bakteriyalar juda og'ir kasalliklarni, ya'ni sil kasalligi, ya'ni tuberkulyoz, ulat kasalligini, shunga o'xshagan juda og'ir kasalliklarni keltirib chiqaradi deb aytgan edik. Bakteriyalar tuzilishiga ko'ra 3ga ajralgan edi. Birinchisi ko'klar, ya'ni sharsimon bakteriyalar, ikkinchisi batsillalar, ya'ni tayoqchasimon bakteriyalar va egilgan bukilgan bakteriyalar, ya'ni spirillalar va vibrionlarga ajratgan edik. Ko'k yashil suvutlar ular ham qadimiy organizmlar bo'lib, juda ekstremal sharoitlarda ham uchraydi. Hatto sho'r yerlarda, sho'r suvlarda ham ularni uchratish mumkin. Ko'k yashil suvutlarning bir hujayrali, koloniyali vakillari bo'ladi. Ko'k yashil suvutlarining, masalan, oscillatoriyani misol qilib aytadigan bo'lsak, tanasining o'rtasida sintroplazmasi bo'lib, u rangsiz tuzilishga ega. Ko'k yashil suvutlarining ham yadrosi shakllanmagan, ixtisoslashgan murakkab organoidlari yo'q. Ko'k yashil suvutlarni biz turli yerlarda uchratishimiz mumkin. Koloniya hosil qiluvchi ko'k yashil suvutlardan nostik, masalan, iste'mol qilinadigan turlariga kiradi deb aytgan edik. Ko'k yashil suvutlar turli sharoitlarda o'sishga moslashgan edi. Aziz o'quvchilar, bakteriyalarga tegishli so'zlarni toping. Birinchi pektin, ikkinchi murein, 3 spora, 4-chi fikocian, 5 spirilla, 6 mikoriza, 7 anaerob, 8 гармогония, 9 бацилла, 10 метатик ип. Aziz o'quvchilar, siz bakteriyalarga tegishli so'zlarni to'g'ri topdingiz deb o'ylayman. Javobimiz bakteriyalarga murein, spora, spirilla, anaerob, bacilla kabi so'zlar mansub edi.
Aziz o'quvchilar, endi laboratoriya darsimizni boshlaymiz. Bugungi laboratoriya ishimizning maqsadi pichan tayoqchasini, bakteriyasini mikroskopda o'rganish hamda ikkinchi ko'k yashil suvutini mikroskopda o'rganishdan iborat bo'ladi. Aziz o'quvchilar, kerakli jihozlarni siz daftaringizga yozib oling. Mikroskop va u bilan ishlash uchun zarur jihozlar: pichan ivitmasi, metilen ko'k bo'yog'i, akvarium devori yoki ko'lmak suvdan olingan suv o'tlar. Quyidagi rasmda laboratoriya uchun kerakli jihozlar ko'rsatilgan. Bu yerda pipetka, pinset, buyum oynachasi, qoplog'ich oynasi, metilen bo'yoqlari, mikroskop hamda kolbalar kerak bo'ladi. Ishning borishi. Aziz o'quvchilar, endi ishning borishini sizga amaliy ko'rsatib beraman. Pichan tayoqchasi ivitmasini tayyorlash uchun ozgina pichandan namunalar olinadi, u kolbaga joylashtiriladi. 15 daqiqa davomida qaynatiladi. Shundan so'ng bu ivitma filtrlanib, 20-25 gradusli sharoitda 2-3 kun davomida saqlanadi. Mana shundan so'ng bu ivitmaning yuzasida oq yupqa parda hosil bo'ladi. Mana shu yupqa parda pichan tayoqchasi bakteriyalari hisoblanadi. Men bugun sizlarga tayyor ivitmani ko'rsatishga olib keldim. Demak, biz pichan tayoqchasi preparatini tayyorlash uchun oldin, demak, buyum oynachasini olamiz. Unga bir tomchi yoki yuzasidan, pardasidan olib tomizamiz. Pichan tayoqchasi yaxshi ko'rinish uchun metilen bo'yog'i bilan bo'yaymiz. Va qoplog'ich oyna bilan yopamiz. Aziz o'quvchilar, qoplog'ich oyna bilan yopilgan preparat atrofidagi ortiqcha suyuqlikni biz filtr qog'ozi yordamida shimdirib olamiz. Ana endi biz mikroskopimizni ishchi holatiga keltiramiz. Aziz o'quvchilar, mikroskopga preparat qo'yishdan oldin uning tozaligiga e'tibor bering. Biz mikroskopni oynachasi yordamida yorug'lik tutib olamiz. Hamda okulyar yordamida uni tekshiramiz. Endi tayyorlagan preparatimizni mikroskop buyum stolchasiga joylashtiramiz va uni mahkamlaymiz. Ana endi oldin kichik obyektiv orqali, keyin esa katta obyektiv orqali uni kuzatamiz. Aziz o'quvchilar, mikroskopda ko'rsatilgan tasvirni men sizlarga video lavhalar orqali ko'rsatib bermoqchiman. Pichan tayoqchasi Bacillus subtilusni mikroskop ostida ko'rinishini kuzating. Rangsiz tabiiy holdagi batsillalar hamda metilen ko'k bo'yog'i va metilen qizil bo'yoqlari bilan bo'yalgan pichan tayoqchasi bakteriyasini kuzatishingiz mumkin. Tasvirda ko'ringan yaltiroq sharsimon tanachalar ularning sporasidir. Ko'k yashil suv o'tlarining suzilishini mikroskop ostida kuzating. Bir hujayrali xroko'k tanasini ko'rishingiz mumkin. Xroko'k hujayrasi tashqi tomondan shilimshiq modda bilan qoplangan. Xroko'k hujayrasi ikkitadan yoki to'rttadan
kichik koloniyalar hosil qilishini kuzatishingiz mumkin. Mikroskop ostida oscillatoriyaning ipsimon tanasini kuzating. Oscillatoriya ko'k yashil tusdagi rangda tovlanishini ko'rishingiz mumkin. Oscillatoriyaning tanasi bir xildagi hujayralardan tashkil topgan. Aziz o'quvchilar, biz sizlar bilan pichan tayoqchasi bakteriyasi, ya'ni Bacillus subtilis hamda ko'k yashil suv o'tlarining mikroskop ostida ko'rinishini kuzatdik. Aziz o'quvchilar, ko'k yashil suv o'tini ko'rish uchun akvarium devorlaridan yoki ko'lmak suvlardan namuna olinib, uning preparati ham xuddi shu tariqa tayyorlanadi. Ularni bo'yoq bilan bo'yash muhim emas, chunki ko'k yashil suv o'tlarining tanasida fikatsan, xlorofil mavjuddir. Shuning uchun ular mikroskop ostida oson ko'rinadi. Aziz o'quvchilar, siz quyidagi rasmda pichan tayoqchasi bakteriyasini turli xil ko'rinishini ko'rib turibsiz. Mana shu pichan tayoqchasi bakteriyasi batsillalar qatoriga kirib, uning tanasi tayoqchasimon shaklda ko'k yashil suv o'tlarini mikroskop ostida ko'rinishi quyidagicha bo'ladi. Bu yerda siz ularning o'rtasi, demak, rangsiz sentroplazma va uning atrofi rangli xromatoplazmadan tashkil topganini ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, endi bugungi laboratoriya darsimizni biz mustahkamlab olamiz. Mustahkamlash uchun biz quyidagi vazifani bajaramiz. Quyida bakteriyaning hujayrasi tasvirlangan. Shu tasvirlangan hujayrada birinchi va ikkinchi raqamda, demak, qanday qismlari ifodalangan. Demak, bu birinchi rasmda ribosomalar, ikkinchi rasmda DNK halqasi ifodalangan. Aziz o'quvchilar, keling bakteriya va ko'k yashil suv o'tlarini o'xshashlik xususiyatlarini sanab o'tamiz. Demak, bakteriyalar va ko'k yashil suv o'tlari hujayrasi sodda tuzilgan, yadrosi yo'q, murakkab organoidlari yo'q, hujayra markazi bo'lmaydi, mitotik ip bo'lmaydi hamda DNK halqasimon shaklda tuzilgan. Aziz o'quvchilar, bugungi laboratoriya darsimiz sizlarga manzur bo'ldi deb o'ylayman. Endi mustaqil bajarish uchun topshiriqni daftaringizga yozib oling. O'tilgan mavzularni takrorlang. Pichan tayoqchasi bakteriyasi va ko'k yashil suv o'tlarining tuzilishini modellashtirishga harakat qiling. Aziz o'quvchilar, siz bakteriya, ya'ni pichan tayoqchasi bakteriyasi va bakterial hujayrani, ko'k yashil suv o'tlarini modellashtirishda turli tuman anjomlardan foydalanishingiz mumkin. Masalan, iplardan, plastilinlardan yoki bo'lmasam rangli qog'ozlardan foydalanib modellashtirishingiz mumkin. Shu bilan bugungi laboratoriya darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling. Aziz o'quvchim, hayotda ikkita qoidani unutmang. Birinchi qoida, hech qachon bilim olishdan, izlanishdan to'xtamang. Ikkinchi qoida esa, birinchi qoidani unutmang. Chunki bu hayotda muvaffaqiyatga erishishning eng muhim kalitidir. Bugun biz sizlar bilan tabiiy fanlar savodxonlikka oid kislotali yomg'irlar topshirig'i bilan tanishamiz.
va uni bajarish yo'llarini o'rganamiz. Mazkur topshiriq 3 ta savoldan iborat. Keling, topshiriq matniga birgalikda o'qib, savollarga javob beramiz. Ushbu fotosuratda 2500 yil avval Afinadagi Akropolda barpo etilgan Kariatida deb nomlangan haykallar tasvirlangan. Bu haykallar marmar tog' jinsidan yasalgan. Marmar kalsiy karbonatdan tashkil topgan. 1980-yilda asl haykallar nusxalari bilan almashtirilib, Akropol muzeyiga ko'chirildi. Asl haykallar kislotali yomg'irlar ta'sirida yemirilgan edi. Oddiy yomg'ir biroz nordon bo'ladi, chunki u havodan ma'lum miqdorda karbonat angidrid gazini yutadi. Karbonat angidrid gazidan tashqari oltingugurt va azot oksidlarini yutganligi sababli kislotali yomg'ir oddiy yomg'irga nisbatan nordonroq bo'ladi. Birinchi savol: oltingugurt va azot oksidlari havoga qayerdan keladi? Aziz o'quvchim, karbonat angidrid, azot va oltingugurt oksidlarining fizik xossalari, jumladan ularning suvda erishni bilgan holda, bunday oksidlar atmosferaga avtomobil, zavod va fabrikalardan havoga chiqayotgan gazlar, neft va ko'mir kabi yoqilg'i qazilma boyliklarining yonishi, vulqon gazlari va shunga o'xshash boshqa javoblarni keltirsak, savolga to'g'ri yondashgan bo'lamiz. Endi esa kislotali yomg'irlar topshirig'ining ikkinchi savoli bilan tanishamiz. Kechasi sirka kislotaga solishdan avval marmar bo'lakchasining massasi 2 gramga teng edi. Bu bo'lakcha ertasi kuni sirka kislotadan olinib, quritildi. Quritilgan marmar bo'lakchasining massasi qanchaga teng bo'ladi? A. 2 gramdan kam. B. 2 gramga teng. C. 2 va 2.10 4 gram oralig'ida. D. 2.10 4 gramdan ortiq. Sirka kislota marmar bo'lakchasi bilan reaksiyaga kirishadi. Natijada sirka kislotaning kalsiyli tuzi, ya'ni kalsiy atsetat, karbonat angidrid gazi va suv hosil bo'ladi. Reaksiya natijasida hosil bo'lgan karbonat angidrid gazi tashqi muhitga chiqib ketganligi sababli marmar massasi kamayadi. Agarda 2 gramdan kam tanlovi tanlagan bo'lsangiz, javobingiz to'g'ri. Bilimingiz bilan faxrlansangiz bo'ladi. Endi esa 3-chi savolga o'tamiz. Yuqoridagi tajribani o'tkazgan o'quvchilar marmar bo'lakchasini, shuningdek, toza distillangan suvga ham bir kechaga solib qo'yishdi. O'quvchilar, nima uchun ushbu tajribani o'tkazishganligini tushuntiring. Marmar bo'lakchasi distillangan suvga solinganda, uning massasi kamaymaydi, chunki toza suv neytral bo'lganligi sababli marmar bilan reaksiyaga kirishmaydi. Yuqorida keltirilgan tajriba marmardan yasalgan haykallarning yemirilishiga kislotali yomg'irlar sabab ekanligini ko'rsatadi. 3-chi savolimizni to'g'ri javobi quyidagicha. Bunday reaksiya borishi uchun yomg'ir suvi nordon bo'lishiga ishonch hosil qilish kerak. Chunki oddiy suvda reaksiya bormaydi. Marmar bo'lakchasida o'yiqlar paydo bo'lishining boshqa sabablari bor yo'qligini bilish, agar sirka kislota va marmar bo'lakchasi o'rtasidagi reaksiyani taqqoslash uchun deb javob bersak-u, ammo javobda kislota reaksiya borishining muhim sharti ekanini qayd etmagan bo'lsak, savolga qisman yondashgan bo'lamiz. Masalan, boshqa qolbadagi natija bilan taqqoslash uchun marmar bo'lakchasi toza suvda o'zgaradimi, yo'qmi, shuni ko'rish uchun oddiy yomg'ir marmarga tushganda nima sodir bo'lishini ko'rish uchun oddiy suv bilan kislotali suv o'rtasidagi farqni ko'rish uchun. Ilmga chanqoq bilimdonlar, topshiriqlar tugab qoldi deb afsuslanmang. Keyingi mashg'ulotlarda bundan-da qiziqarli topshiriqlarni birgalikda bajaramiz. Aziz o'quvchim, o'qishdan va o'rganishdan aslo to'xtamang. Hello, my dear students. I am very glad to see you today and I am very happy that you are learning English online with us. So, today our theme is Communications, Lesson 5, Letters. The brief contents of our lesson for today: new lexical vocabulary, formal and informal language of letters, reading and recognizes grammatical and lexical links. Please open activity A on page 10. Answer the
questions. The first question, do you have computers at school, college, or home? Can you work with a computer? Do you use email? Do you use the internet? If yes, what for? So easy questions to answer, but let's get to know about computers. Firstly, a computer. A computer is a machine that accepts data, information, and processes information using programs. Many computers can store and retrieve, give back the information using hard drives. Computers can be connected with other several computers to work from network, allowing connected computers to communicate with each other. How can a person work on a computer? Computers are all around us. They can help us do things quickly, save information, and keep in touch. How do people use computers in different places? For example, library. The librarian uses a computer to know where the books are, and what kind of books are, and what is the genre of the books. And when you take out a library book, a computer scans the book and your library card. That's a very easy way to find out a book and to work as a librarian. In a hospital, hospital staff use computers to store information. Information about ill people. They can see when the patient has been ill before. They also know which medicine the patient is taking. So, shops. Shops and supermarkets, of course, they use computers. Shops use computers at their checkouts. The tills use computers to scan the things you want to buy. They add it all up and work out how much change to give. So, what is the email? That's shortly electronic mail. Electronic letter or email is an information stored on a computer that is exchanged between two users over telecommunications. More plainly, electronic mail is a message that may contain text, files, images, information, or other attachments sent through a network to a specified individual or group of individuals. So that's electronic mail. The next word is internet. So what is the internet? Internet, sometimes called simply the net, is worldwide system of computer networks, a network of networks in which users at any one computer can, if they have permission, get information from any other computers. Today, the internet is a public, cooperative, and self-sustaining facility accessible to hundreds of million people worldwide. Please open your books on page 10, activity number 1B. You must match the pictures with the words. There are given 6 words and word combinations. The first, email, postbox, fax, computer, letter, fax machine. What is an email? So,
Here is, you can see the picture of email screen on a computer, and where we can write the name and where we are sending, to whom we are sending, and the main part of the letter. Post box. Here is the post boxes. The next, fax. Next one, computer. Here is the computer. Letter. And fax machine. So good. These words should be written into your vocabulary copybook in order to learn by heart them and to have more rich vocabulary to improve your speaking skills. Activity 2A. You should match the phrases and what they are used for. The first, greeting. What means greeting? Greeting, when we meet to each other and greet each other, like good day, good morning, good afternoon, good evening. Second, making reference to something. Making an attitude to something. Making contain something in it. Third, explaining the reason for writing. Why we are writing a letter. We should write the reason. Four, apologizing. Apologizing simply to sorry, to say sorry. Number five, giving good news. That's easy. Number six, giving bad news. Number seven, showing it's the end of the letter. What should be at the end of the letter? Eight, referring to future contacts. And nine, closing. Closing, at the end, we say goodbye. So, these word combinations should be matched with the phrases, the next phrases. So, greeting. Dear, yes. In the letter, we should start the letter with the greeting, dear. The second, making reference to something. Thank you for your letter of 22nd of September. Number three, explaining the reason for writing. Why we are writing to our siblings or to our friends. I'm writing to tell you about, and what about you want to tell? This is the third part of your letter. Next, four, apologizing. For what we can apologize? I apologize for, or I'm very sorry for answering and replying late, or for late response. Five, giving good news. I'm pleased to tell you. That means I'm glad to tell you. Good news. And now bad news, giving bad news. Unfortunately, or what's pity? Seven, showing it's the end of the letter. The phrase, please. Let me know. And eight, referring to future contacts. I'm looking forward to seeing you. I'm looking forward to seeing you. I'm looking forward. Closing. Your sincerely. This is the plan of letter writing. We can say stuff like that, that this is the plan of writing a letter, proper letter. You should start with greeting, making a reference to something, then explaining the reason, then apologizing for something if you want to apologize, or
then giving a good news and then bad news and showing it's the end of the letter, how you show it, and referring to the future and at the end closing with your sincerely. So now please, at the same page you can see activity 2B. Can you think of other phrases you could use? Are they more or less formal than the phrases in 2A? Let me introduce you with formal phrases and informal phrases. I'm writing to ask for further information. I'm writing regarding the meeting we have arranged. I'm writing with regard to the complaint you made. With reference to our conversation this morning, I would like to let you know. Now, informal phrases. Use these informal phrases for more casual exchanges. Just a quick question about. I was wondering if. I wanted to tell you now that. Let's continue. The formal phrases and informal. In formal phrases, you should start your questions more politely with the verb could. Could you please let me know if you are available? I would appreciate if you could send me the document. Could we arrange a meeting tomorrow or later? Please let me know if this will be possible. And in informal phrases, in casual daily life, you can just write, I was just wondering if you were around later. Would you mind coming earlier? Can you call me back ASAP? What means ASAP? As soon as possible. Good job. The next, formal phrases. The end, final end of your letter. In formal phrases, you should write your sincerely, your faithfully, kind regards, best wishes. Informal phrases, thanks, take care, and love. After this punctuation mark, comma, you should write your name. For example, your sincerely, Mr. Green, or kind regards, Mrs. Black. Thanks, Sayora, or take care, Jack. So, for the end, I want to tell you that today you have learned much about informal and formal lexical vocabulary of writing letters, and I hope you will write the letter properly according to the rules which was given in this lesson and accurately without any mistakes. Here, please write down your homework for today. Activity number 1 and 2 on page 16. Please open it. I'll explain how you should do your homework. So, the first task of your homework is, this is the letter that Lobar wrote to Rustam. Find the hidden message. And the second task of your homework, write the letter with correct punctuation. You know, the punctuation marks. Dot, comma, question mark, and capital letters were appropriate, with the capital letters, with big letters. This, the first task, the letter to Lobar, wrote to Rustam, the hidden message with the abbreviations. You should find out and guess what Lobar wrote, and in the second, you should put the punctuation marks. I hope my lesson today will help you to do your homework correctly. And to the end,
I want to tell you that knowledge of all languages is the doorway to wisdom, and knowing of English is also the perfect way of doing your best in your life and reaching your purposes. I'm very glad that you were with me today learning English. Goodbye. Thank you for your attention. Где начинается точка отсчета важных моментов нашей жизни? С первым вздохом, с первым шагом или же с первыми собственными открытиями? С осознанием, что не все так просто, что многое можно преодолеть, поверив в себя, в волю, в свою цель. В победу, которая может быть так близка, но остается так недосягаема. Но я не одна. Рядом со мной идет наставник, который укажет, как пройти этот непростой путь. Задаст ориентиры, в решающий момент скажет нужные слова, что приведет нас к триумфу, нашему общему триумфу. Добрый день! У нас снова урок русского языка. И тема сегодняшнего урока – как сказать о чередовании явлений. Что мы выучили раньше? Посмотрите. На прошлом занятии мы говорили о сложно сочиненных предложениях. Мы уже знаем, что в них бывают соединительные союзы, но занимались союзами противительными. Вы знакомились с союзами «но», «а», «зато», «однако», которые выражали противопоставление и сопоставление. Союзов было очень много, все они разные. В узбекском языке им не было точного соответствия. Сегодня мы познакомимся с разделительными союзами «или», «либо», «то», «то», «не то», «не то». Но сначала проверим, как вы усвоили материал прошлых уроков. Разберем предложение. Дайте мне хорошую политику, и я дам вам хорошие финансы. Так говорил Тюрго, министр финансов во Франции. До французской революции он не дожил. Дайте сказуемое. Одно простое предложение. Я дам второе простое предложение. Между ними союз «и». Это предложение с каким союзом? Конечно, соединительным. Второе. В рыночной экономике любая вещь имеет цену, но ничто не имеет ценности. Это уже слова Жак-Ива Кусто. Мы с ним вы знакомы по его подводным приключениям. Вещь имеет цену. Первая часть сложного предложения. Ничто, отрицательное местоимение, подлежащее, не имеет ценности. Вторая часть. Между ними союз «но». Какой это союз? Правильно, противительный. Вы заметили слова «цена» и «ценность». Однокоренные слова, но значения у них разные. «Цена» и «ценность» не совпадают по значению. Обратите внимание, все имеет цену, стоит сколько-то денег, но ничто не имеет ценности, все продается. Итак, сегодня на уроке мы узнаем о разделительных союзах, как устроены сложносочиненные предложения с такими разделительными союзами, в них нужна запятая, и как правильно выбрать разделительный союз, чтобы предложение получилось красивым и, главное, понятным. Упражнение 25 предлагает вам текст. Прочитаем его и посмотрим, какие виды предложений в нем употреблены. Узбекистан исторически располагается на пересечении караванных путей древнего, великого, шелкового пути. Издавна его связывали торговые и дипломатические отношения со странами Востока. На базарах Самарканда и Бухары всегда шла оживленная торговля. Знакомые слова, правда?
То громко предлагали хивинские ковры мастера из Хорезма, то приглашали в свои лавочки гончары из Риштана, то жарко спорили торговцы китайским фарфором. Замечательные изделия, правда? Вы их увидели. Посмотрите на последнее предложение. Мастера из Хорезма предлагали, первая часть, приглашали гончары, вторая часть, торговцы спорили, третья часть. У нас еще не было предложений из трех частей, но все это возможно. А вот жирным шрифтом выделены союзы. То, то, то. Покупатель подходил к одному, к другому, к третьему. По очереди чередуются явления. Базары Средней Азии привлекают своей необычной атмосферой. Повсюду витает необычный запах. То ли это продавцы раскладывают восточные пряности, то ли они разрезают ароматные дыни, айву, персики, то ли пекари выставляют на прилавок свежие и румяные лепешки. Новый союз – то ли. Продавцы раскладывают, пекари выставляют, они разрезают. Три предложения, три части. Между ними основы то ли. Союз – вот он какой. Вы не знаете, какой запах, вы сомневаетесь. Союз немножко отличается от того, что вы видели в первом предложении. Вот мы слышим не то жаркий спор между покупателями и продавцами, не то шум гуляющего ветра под сводами рынка, на котором торг всегда уместен. Снова вы заметили союз «то». Он повторяется вместе с отрицанием. Не то, не то. Это простое предложение или сложное? Давайте-ка посмотрим. Мы слышим. Что слышим? Спор. Не то спор, не то шум. Слышим мы. Основа одна. Это простое предложение. Однородные члены связывает этот союз. Будьте внимательны. Но запятая все равно нужна. А вот дальше торг. Уместен новая часть, но мы разбираем союз не то. Что такое пряности? Запомнили? Вон их сколько у нас. В сложно сочиненных предложениях с разделительными союзами или, либо, то-то, не то, не то обычно указывается на чередование явлений. От слова чередовать. Может быть и возможность одного явления из двух или нескольких. То есть одно может быть, а другое ни в коем случае не будет. Посмотрите, союзы «то-то» показывают, что действия и явления идут по очереди. То светило солнце, то шел дождь. Солнце, дождь, солнце, дождь. Что-то одно, но по очереди. Союзы «не то», «не то» или «то ли», «то ли» указывает на чередование и возможность явлений, которые вы только предполагаете. Вы не знаете, они будут или не будут, они только могут быть. Не то реклама у нас плохая, не то покупатели ее не замечают. Вы не знаете, что именно. Не то, не то. Обратите внимание, при противительных союзах, если у нас было «не то», нам нужна была частичка «не», а тут она уже стоит, больше не нужно ставить. «Не то» – первая часть, «не то» – вторая часть, между ними запятая. То ли груз не пришел вовремя, то ли склад был закрыт, то ли, вы опять не знаете, что именно произошло. Обратите внимание, груз не пришел, обычное, простое, глагольное, сказуемое. Склад был закрыт. Два слова. Был глагол, закрыт причастие. Это уже составное сказуемое, именное. У нас союзы то ли с запятой, не то, не то. Но запятая нужна обязательно. Есть еще союз или, или его книжный вариант, либо. Они указывают на возможность одного явления,
Только одно может быть, второе ни в коем случае не произойдет. Или вы сейчас оплатите покупку, или мы предоставим вам кредит. Одно из двух. Или, и запятая. Либо цена завышена, либо товар немодный, размышляет о причинах плохих продаж бизнесмен. Либо. Посмотрите на этот рисунок. Или девочка с косичками, или она же заплетет хвостики. Один вариант прически, второй не может быть. Выполним упражнение, посмотрим, как вы усвоили новый материал. Потренируемся с запятой. Нужно списать предложение и вставить запятую пропущенную. То гремел гром, то шел дождь. Интонация подсказывает, где запятая? Конечно, а еще вам подсказывает союз «то». Перед ним стоит запятая, ведь он стоит после первой части. Не то самолет гудит, не то гром гремит. Я остановилась после первой части, а дальше идет союз. Глазами вы видите союз, а ушами вы слышите конец первого предложения. Или кто-то постучал в дверь, или мне показалось. Не то ветер воет, не то волк показался поблизости. Представляете, караван торговцев идет, и вот такие ужасы. Проверим. Гремел гром, шел дождь, запятая. Самолет гудит, запятая, гром гремит. Кто-то, неопределенное местоимение, постучал, мне показалось. А где подлежащее? Ну ведь показалось, не знаю что, предложение безличное о состоянии человека. Не то ветер воет, не то волк показался. Здесь показался, появился, его видно. Запятая стоит на месте. Молодцы! Вот он, караван, который идет, испытывая очень много неприятных ситуаций. Выполните следующее задание. Посмотрите на предложение, решите, простые они или сложные, нужна запятая или не нужна, если предложение простое, и поставьте эти запятые. Караваны в Самарканд шли из Китая или из Индии. У нас есть или. Торговцы продавали бухарские ковры или торговали рештанской керамикой. Есть союз или. Купцы привозили китайский фарфор, или они торговали индийскими пряностями. Снова есть или. Где же нужна запятая, а где не нужна? Где предложение сложное? Решили? Давайте посмотрим ответ. Караваны шли, простое предложение, а союз или стоит между дополнениями или обстоятельствами, или определениями, то есть между второстепенными членами, в данном случае между обстоятельствами места, из Китая или из Индии. Не нужно ставить запятой. Торговцы продавали или торговали. Продавали или торговали. Снова союз «или» соединяет однородные члены предложения, однородное сказуемое. Мы никакой запятой не ставим. Купцы привозили или они торговали. Появилось подлежащее. Это второе предложение, поэтому запятая обязательно будет стоять в предложении. Сложное предложение без запятой не живет. Сегодня на уроке мы узнали о разделительных союзах. Посмотрите, сколько их. То-то, а еще не то. Или-или. Но или может быть и один раз. Вам нужно внимательно следить за запятой. Вы поняли, как устроены сложно сочиненные предложения с такими союзами. У них две основы. Как правильно выбрать разделительный союз, вы тоже поняли. Не то, это возможное, предполагаемое явление, вы не знаете, что случилось, а то, вы хорошо знаете, что произошло. Что нас ждет дальше? Нас ждет задание для увлекательной, самостоятельной работы. Посмотрите на эти предложения и попробуйте дополнить их несколькими высказываниями. Представьте себе караван, который идет по пустыне.
какая-нибудь история непременно происходила, или что-то одно было, или что-то другое. Не забудьте, что у вас должны быть две основы. Если вы составляете предложение, выберите, например, два действующих лица животных. Или мы видели львов, или дорогу нам преграждал огромный слон. А может быть, вы видели джинна? Или джинн появлялся, или страшные разбойники. Должно быть две основы. Но у вас может быть и другой вариант, достаточно интересный. Представьте себе, что караван ведет Синдбад-мореход. Что-то у них с поездкой не получилось. Не то страшные циклопы появлялись из моря, не то дракон прилетал. Интересно, может быть? Придумайте еще что-нибудь поинтереснее. А вдруг вы вспомните капитана Джека Воробья? А кому нравятся современные истории, придумайте что-нибудь о космосе. Какая-нибудь история с нашим космическим кораблем непременно происходила. Или инопланетяне появлялись у нас на пути и требовали у нас выкуп. Или появлялись страшные монстры. Или роботы требовали от нас чего-нибудь. Можно придумать очень много увлекательных историй. Главное, не забывайте, предложения должны быть сложными. Ну что ж, до свидания. Вы выучили много замечательных слов, у вас огромный багаж знаний. Я думаю, что вы с успехом проведете его по своему торговому пути. До свидания. До новых встреч. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi gaz molekulalarining harakat tezligi. Kitob daftaringizni olib, daftariga bugungi mavzuni yozib oling. O'tgan darslarda molekulyar kinetik nazariyaning asosiy qoidalari bilan tanishib o'tgan edik. Unga ko'ra, barcha moddalar mayda-mayda zarralardan, ya'ni atomlar va molekulalardan tashkil topgan. Bu zarrachalar to'xtovsiz va tartibsiz harakat qiladi. Ular orasida o'zaro tortishish va itarishish kuchlari mavjuddir. Ko'pgina tajribalar va izlanishlar yordamida molekulyar kinetik nazariyaning asosiy qoidalari yillar davomida isbotlab kelingan. Ana shulardan biri bilan bugun tanishamiz. Demak, gaz molekulalari yoki moddaning atom va molekulalari harakat qilar ekan, u holda harakat tezligi qanday?
u nimalarga bog'liq? Ana shu hodisalarni va qoidalarni isbotlarini bugungi darsimizda o'rganamiz. Harakat energiyaga bog'liq. Ya'ni o'tgan darsimizda gaz molekulalarining kinetik energiyasi formulalari bilan tanishgan edik. Gaz molekulalarining harakat tezligini kinetik energiya formulalari yordamida hisoblab chiqaylik. Kinetik energiya o'rtacha kinetik energiya deb ataladi, chunki gaz molekulalarining harakat tezligi turlicha bo'lganligi uchun kinetik energiyalari ham turlicha bo'ladi. EK barobar m0v kvadrat taqsim 2. Bu birinchi formulasi. Ikkinchi formulasi EK o'rtacha teng bo'ladi 3 taqsim 2 k ko'paytirilgan t. Bu ikkita tenglikni chap tomonlari tengligidan o'ng tomonlarini ham teng deb olamiz. Ya'ni m0v kvadrat taqsim 2 teng bo'ladi 3 taqsim 2 k t ga. Ikkilar qisqarib ketadi. V kvadratni tenglikni chap tomonida qoldirib, m0 ni esa o'ng tomoniga o'tkazamiz. Maxrajiga tushadi. Hosil bo'lgan formulamiz V o'rtacha kvadrat teng bo'ladi 3kt taqsim m0. Ikkala tomondan kvadrat ildiz chiqaraylik. Kvadrat ildizdan V kvadratdan V chiqadi. Teng bo'ladi ildiz ostida 3kt taqsim m0 ga. O'tgan darsimizda molekula yoki atomlarning massasini molar massa bilan bog'liqlik formulasini keltirib chiqargandik. Ya'ni m0 teng bo'ladi katta m taqsim na ga, ya'ni molar massani Avogadro soniga nisbati bilan aniqlanadi. M0 ni o'rniga qo'yaylik. V o'rtacha teng bo'ladi ildiz ostida 3 ko'paytirilgan k ko'paytirilgan na ko'paytirilgan t taqsim m ga. Hosil qilgan formulamizda ikkita doimiy kattalik qatnashadi. Ya'ni k bu Boltzmann doimiysi, na esa Avogadro soni. Ikkita doimiy kattalikning ko'paytmasi ham doimiy kattalik bo'ladi. Boltzmann doimiysi k bilan Avogadro doimiysining ko'paytmasi o'zgarmas kattalik bo'lganligi uchun uni alohida nom bilan ataymiz. Ya'ni universal gaz doimiysi yoki molar gaz doimiysi deb ataladi va katta R harfi bilan belgilanadi. R barobar k ko'paytirilgan na. Teng bo'ladi son qiymatlarini o'rniga qo'yaylik. 1.138 ko'paytirilgan 10 darajasi -23 joul taqsim kelvin. Ko'paytiriladi 6.2 ko'paytiruv 10 darajasi 23 1 taqsim mol. 10 darajasi 20-23 bilan 10 darajasi 23 qisqarib ketadi. 1.138 ni 6.2 ga ko'paytirsak 8.31 qoldi. Joul taqsim mol ko'paytirilgan kelvin. R universal gaz doimiysini son qiymati 8.31 joul taqsim mol ko'paytirilgan kelvinga teng bo'ldi. Yuqoridagi formulaga qo'ysak, gaz molekulalarining harakat tezligi formulasi quyidagi ko'rinishga keladi. Ya'ni V o'rtacha teng bo'ladi ildiz ostida 3RT taqsim M ga. Formulaga e'tibor qarataylik. 3 natural son, o'zgarmas kattalik. R universal gaz doimiysi doimiy kattalik, bu ham o'zgarmaydi. Ma'lum bir gaz uchun molar massa ham o'zgarmas son qiymatiga ega. Yagona o'zgaradigan kattalik T temperatura ekan. Demak, haqiqatdan ham temperatura ortganda gaz molekulalarining harakat tezligi ortadi, ya'ni ular tezlashadi. Temperatura kamayganda esa ular sekinlashadi. Shunday qilib, gaz molekulalarining harakat tezligi temperaturaga bog'liq ekanligini isbotladik. Shuning uchun ham molekulalarning va atomlarning harakatlari issiqlik harakati deb ataladi. 1859-yil ingliz fiziki James Maxwell gaz molekulalarining tezliklar bo'yicha taqsimotini nazariy yo'l bilan hisoblab chiqdi. Uning tezliklar bo'yicha taqsimot grafigi ekranda ko'rsatilgan. X o'qi bo'yicha tezliklar qiymatini, Y o'qi bo'yicha esa molekulalar yoki atomlarni
sonini qo'ydi. Bu taqsimotga ko'ra juda tez harakat qiluvchi va juda sekin harakat qiluvchi molekulalar juda ozchilikni tashkil etar ekan. Haqiqatdan ham grafikni bosh tomonida molekulalar tezligi juda kichkina bo'lgan joyda ular soni ham kichkina qiymatga ega va molekulalarning tezligi juda katta bo'lgan qismda ham ular juda kam qismni tashkil etishi aniqlangan. Molekulalar asosan Vm tezlik bilan eng ko'p harakat qilar ekan. Ya'ni Vm tezligiga va unga yaqin bo'lgan tezlikda harakat qiluvchi molekulalar ko'pchilikni tashkil etadi. O'rtacha kvadratik tezlik esa barcha tezliklarning o'rtacha qiymatidan iborat. U asosan Vm tezlikdan biroz kattaroq bo'ladi. Lekin asosan Vm tezlik bilan harakat qiluvchi, ya'ni o'rtacha tezlikka yaqinroq tezlik bilan harakat qiluvchi molekulalar ko'pchilikni tashkil etar ekan. 1920-yili nemis fiziki Otto Stern tajriba o'tkazdi. U tajriba yordamida gaz molekulalarini tezliklarini o'lchashga muvaffaq bo'ldi. Stern tajribasi juda sodda bo'lgan. U ikkita silindr oldi. Katta va kichik radiusli silindrlar. Kichik radiusli silindrni katta radiusli silindrni ichiga shunday joyladiki, ularni aylanish o'qlari ustma-ust tushsin. Aylanish o'qi bilan ustma-ust tushgan K tolani, ya'ni elektr toki o'tadigan tolani o'rnatdi. Bu tolani ustiga kumush qoplangan. Kichik silindrni yon tomonda A nuqtada ingichka uzun tirqish ochdi. Bu hamma uskuna qurilmani vakuumga joyladi. Tajribani yuqori tomondagi ko'rinishiga e'tibor beraylik. Katta silindrning radiusi katta R bilan, kichkina silindrning radiusi esa kichkina R bilan belgilandi. Kichkina silindrning yon tomonida A tirqish ochilgan. Tajribaning birinchi qismida kumush tolasidan elektr toki o'tkazildi. Elektr toki o'tkazilganda metal qiziydi va o'zidan kumush atomlarini bug'lab chiqara boshlaydi. Bug'lanib chiqqan atomlar kichik silindrning ichki devoriga kelib urilib, o'zining energiyasini beradi va u yerda kumush qatlamini hosil qiladi. Tirqishga to'g'ri kelgan atomlar esa kichik silindrni ichidan tashqariga chiqadi va tirqishni to'g'risidagi B nuqtaga kelib, u yerda kumush qatlamini hosil qiladi. Tajribaning ikkinchi qismida katta silindrni ma'lum bir tezlikda aylantiraylik. Agarda bu aylantiriladigan bo'lsa, tirqishdan chiqqan kumush atomlari to katta silindrni ichki devoriga yetib kelgunicha katta silindr aylanishga ulguradi. Bu vaqtda endi kumush atomlari B nuqtaga emas, B bilan C oraliqdagi S joyida qatlam hosil qiladi. Ana endi qatlamni shakliga e'tibor qarataylik. B nuqtaga yetib keluvchi va B ga yaqin joylarga yetib keluvchi kumush atomlari juda tez harakat qiluvchi atomlar. C nuqtada esa sekin harakat qiluvchi atomlar ekan. B va C nuqtadagi qatlam juda yupqa, bu esa tez harakat qiluvchi va sekin harakat qiluvchi atomlar ozchilikni tashkil qilishini bildiradi. O'rta qismroda qatlam qalin ekanligini ko'rish mumkin. Demak, bu qismda o'rtacha tezlikda harakat qiluvchi atomlar ko'pli ekanligini anglatar ekan. S esa B va C dan gacha bo'lgan yoy uzunligi hisoblanadi. Yoy uzunligini topish uchun aylantirishni burchak tezligi, aylana radiusi, ya'ni katta silindrning radiusi va vaqtni bilsak, S barobar omega ko'paytirilgan RT formulada yoy uzunligini, ya'ni qatlam uzunligini topishimiz mumkin bo'ladi. Kumush atomini bosib o'tgan yo'lini topish uchun, ya'ni tirqishdan to katta silindrning ichki devorigacha bosib o'tgan yo'li katta silindrni radiusidan kichik silindrni radiusini ayirganga teng bo'ladi. Stern tajribasidan ikkita quyidagi natija kelib chiqadi. Birinchi natija: atomlar har xil tezliklarda harakatlanadi.
ya'ni kumush atomlari haqida gapirildi, lekin bu boshqa gaz atom va molekulalari uchun ham tegishli. Ikkinchi natija esa juda tez harakat qiladigan va juda sekin harakat qiladigan atomlar ozchilikni tashkil etadi. 1859-yilda Джеймс Максимел bu qoidalarni nazariy yo'l bilan topgan edi. Shtern esa buni tajribada isbotlab berdi. Kumush atomlarini o'rtacha tezligi katta R dan ayiramiz kichkina R ni, ya'ni kumush atomlarini bosib o'tgan yo'li bo'ladi. Uni esa shu yo'lni bosib o'tish uchun ketgan vaqtga bo'linadi. T ning o'rniga omega R taqsim S ni qo'ysak, u holda omega R ko'paytirilgan qovus ichida katta R ayiru kichkina R taqsim S formula hosil bo'ladi. Mana shu formula yordamida Otto Stern kumush atomlarini tezliklarini hisoblab chiqdi. Stern tajribasi ideal gaz molekulyar kinetik nazariyasini ham isbotlab berdi. Ya'ni molekulalar haqiqatdan ham to'xtovsiz va tartibsiz harakat qilishini hamda Jeyms Maksvelning nazariy tezliklar bo'yicha taqsimotini ham isbotlab berdi. Otto Stern shu bilan birga kumush atomini tezligini hisoblab chiqdi. Bu taxminan 600 metr taqsim sekund chiqdi. Bu degani 1 sekundda 600 metr, ya'ni yarim kilometr atrofidan ko'proq bo'lgan masofani bosib o'tadi. Ayniqsa vodorod atomini molekulasining tezligi juda katta hayratlanarli songa ega bo'ldi. Ya'ni u 0 gradus Selsiy temperaturada 1838 metr masofani bosib o'tar ekan 1 sekundda. Xuddi shunday kislorodniki taxminan 640 metr taqsim sekund bo'lib chiqdi. Stern bu tajriba natijalarini e'lon qilganda, albatta ko'pchilik tomonidan unga e'tiroz bildira boshlashdi. Ya'ni agarda atom va molekulalar shunday katta tezlik bilan tarqalar ekan, nega unda gazlar sekinroq aralashadi? Ya'ni masalan, xonani bir burchagida atirni sepilsa, narigi burchagiga yetib borguncha bir nechta daqiqa o'tishi kerak. Lekin agarda haqiqatdan ham shunday katta tezlik bilan tarqalsa, bu sekundlarni ulushida yetib borish kerak va biz bir necha kilometr naridagi hidlarni ham sezishimiz kerak degan ana shunday e'tirozlar bo'ldi. Stern bu e'tirozlarga quyidagicha javob berdi. Bu tajriba vakuumda bajarildi. Vakuum esa bo'shliqdan iborat. Demak, atom va molekulalar hech qanday to'siqqa uchramasdan bir joydan ikkinchi joyga ko'cha oladi. Hidlar esa havoda tarqaladi. Havo juda murakkab gaz. Shuning uchun atom va molekulalar ko'plab marta havo molekulalari bilan to'qnashishiga to'g'ri keladi va 10-12 metr masofani bosib o'tish uchun bir necha kilometrlab masofani bosib o'tishiga to'g'ri keladi. Har to'qnashuvda u buriladi, orqaga qaytadi va murakkab siniq chiziqdan iborat bo'ladi uning trayektoriyasi. Mana shunday qilib, faqatgina ikkita to'qnashuv orasidagina uning tezligi juda katta qiymatga ega bo'lishini isbotlab berdi. Siz bilan bugun molekulalarni haqiqatdan ham harakat qilishini, ularni tezliklarini nazariy yo'l bilan ham, tajriba yo'li bilan tasdiqlanganligini o'rganib chiqdik. Mavzuni mustahkamlash uchun masala ishlab ko'ramiz. Darslikning 29-sahifasida 6-mashqni 1-masalasini yechib ko'raylik. Vodorod molekulasining -23 gradus Selsiy temperaturadagi o'rtacha kvadratik tezligini aniqlang. Berilishini yozib olaylik. T barobar -23 gradus Selsiy. Vodorodning molar massasi 0,2 kilogram taqsim molga teng. Bizga universal gaz doimiysi kerak bo'ladi. R barobar 8,31 joul taqsim kelvin ko'paytirilgan molga. R barobar 8,31 joul taqsim kelvin ko'paytirilgan molga. Topish kerak va o'rtacha tezligini.
O'rtacha tezlik formulasidan foydalaniladi va o'rtacha tezlik tengiydi ildiz ostida 3rt taqsim mg. Yechish: son qiymatlarini o'rniga qo'yishdan oldin Celsiy shkalasidan Kelvinga o'taylik. Ya'ni T barobar 273 qo'shilgan qavs ichida -23 gradus Celsiy. 273 dan 23 ni ayirsak 250 Kelvin kelib chiqadi. V barobar ildiz ostida kasr chizig'i suratida 3 ko'paytirilgan 8.31 ko'paytirilgan joule taqsim Kelvin mol ko'paytiriladi 250 Kelvinga chiqqan natijani 0.2 kilogram taqsim molga bo'linadi va bu kvadrat ildizdan chiqariladi. Hisoblashni bajarsak, taxminan 1765 metr taqsim sekund kelib chiqadi. Demak, javob vodorod molekulasining -23 gradus Selsiydagi tezligi 1765 metr taqsim sekundga teng ekan. Yozib oling. 6-mashqning 2-masalasi. Qanday temperaturada kislorod molekulasining o'rtacha kvadratik tezligi 500 metr taqsim sekundga teng bo'ladi? Berilgan V o'rtacha teng bo'ladi 500 metr taqsim sekundga. M barobar 0.32 kilogram taqsim mol, R barobar 8.31 joule taqsim kelvin molga. Topish kerak temperaturani. Tezlik formulasidan kvadratga oshirib T ni keltirib chiqaraylik. T barobar V o'rtacha kvadrat M taqsim 3R ga. Selsiyga o'tish uchun Kelvindagi qiymatidan 273 ayriladi. O'rniga qo'yamiz. 500 metr taqsim sekund kvadratni ko'paytiriladi 0.32 kilogram taqsim molga chiqqan natija 3 ko'paytirib 8.31 joule taqsim kelvin molga bo'linadi. Hisoblashlarni bajarsak 321 kelvin chiqadi. Selsiyga o'tish uchun 321 dan 273 ni ayiramiz. Javob 48 gradus Selsiy chiqadi. Masala tushunarli bo'lsa, uyga vazifani yozib oling. Birinchi topshiriq: havoda kislorod va vodorod molekulalarining o'rtacha kvadratik tezliklari bir-biridan qanday farq qiladi? Ikkinchi topshiriq: Shtirin tajribasidan qanday natijalar kelib chiqadi? Uchinchi topshiriq: gazning absolyut temperaturasi 2 marta ortganda undagi molekulalarning o'rtacha kinetik energiyasi qanday o'zgaradi? 4-chi topshiriq: gazning absolyut temperaturasi 4 marta ortganida undagi molekulalarning o'rtacha kvadratik tezligi qanday o'zgaradi? Uyga vazifa tushunarli bo'lsa, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr. Nafaqat muvaffaqiyatga erishish, balki hayotingizni mazmunli qilishga intiling. Albert Einstein. Farzandingiz birinchi qiyinchilikka duch kelganda tushkunlikka tushadimi? Beparvo va harakat qilmaydimi? O'qituvchilar va psixologlar tasdiqlaydilar. Zamonaviy bolalar o'qishga qiziqishni yo'qotmoqdalar. Ota-onalar ehtimol ilgari o'qimishli va intizomli o'quvchilar bo'lishgandir. Lekin bugun nima o'zgardi? Qattiq tartib va intizom yo'qoldi va o'qishga bo'lgan qiziqishning yo'qligi yanada ravshan bo'ldi. Bundan tashqari, hayot sur'ati va tarzi tezlashdi. Har bir bolaning rivojlanishga ehtiyoji bor va barcha bolalar qiziq uchun, ammo kattalar ularning qiziqishi va mustaqilligini rag'batlantirishmaydi. O'rganishga bo'lgan qiziqish o'quvchining o'ziga bo'lgan javobgarligiga bog'liq. Aksariyat o'qituvchilar bolalarning o'qishga qiziqtirishni maqsad qilishmaydi. O'qish, ayniqsa boshlang'ich sinflarda ijobiy his-tuyg'ular bilan doim ravishda rag'batlantirishsiz bo'lmaydi. Maktabda, ijodda yoki sportda har bir o'g'il va qiz uchun g'alaba hissi muhimdir. Ammo bu yoshda bolalar kichik muvaffaqiyatlarni unutishadi. Bolada o'qishga bo'lgan qiziqishni uyg'otish uchun nima qilish kerak? O'qishga bo'lgan qiziqish va maqsad. O'qish
narsadan zavqlanishni his qilishi va nima uchun buni qilayotganini tushunishi kerak. Maqsad qo'yish va ularga erishish, ya'ni rejalashtirish va o'z harakatlarini boshqarish, o'ziga bo'lgan ishonch, muvaffaqiyat o'ziga bog'liqligini anglash, qiyinchiliklarni yengish va vazifalarni oxirgacha yetkazish qat'iyligi. Haqiqiy qiziqish har doim bosim bilan emas, balki yorqin taassurotlar bilan bog'liq. Aks holda, o'rganishni yomon ko'rishga olib keladi. Uning tasavvurida sayr qilish va yangi dunyo ochishingiz kerak. O'zini hurmat qilish, maktabdagi baholar bolalarning shaxsini emas, balki bugungi bilimini baholash ekanligini eslash foydali bo'ladi. O'quvchilarni rag'batlantirish va maqtash. Bolalar tanqidni qabul qilmaydi, ularning miyasi faqat maqtovga javob beradi. Olimlar MRT yordamida maktab o'quvchilarining miya faoliyatini o'rganishdi va 8-9 yoshli bolalarning miyasi mas'ul bo'lgan zonalar faoliyati tanqid qilinganda o'zgarmaganligini aniqladilar. Masalan, bu noto'g'ri javob. Bu yoshda bolalar o'z xatolaridan saboq ola olmaydilar. Faqat 12-13 yoshdan boshlab o'spirinlar xato va xatolar haqidagi xabarlarga emotsional munosabatda bo'lishadi va o'zlarining salbiy tajribasidan foyda olishlari mumkin. Ehtimol zamonaviy bolalar uchun eng foydali mahorat bu ma'lumot oqimiga moslashishdir. Farzandingizga katta ma'lumotdan asosiy narsani olishga o'rgating va shunda unga muvaffaqiyat uchun eng muhim narsani topishni o'rgatgan bo'lasiz.